Ivanka haqida eshitganlar bormi? Prezidentning Janubiy Koreyaga rasmiy tashrif chog'ida aytgan bu so'zlari muhim bir savolni o'rtaga chiqardi. Ivanka Trampning Oq uydagi vazifasi nimadan iborat? Donald Trampning doimo o'zgarib turadigan ma'muriyatda Ivanka Tramp hech qachon o'zgarmadi. Vashingtondagi muhim uchrashuvlarda orqa planda turadigan Ivanka ba'zan oldinga ham chiqdi. Yaponiyadagi yirik 20-talik sammitida Ivanka Tramp uchrashuvlar markazida edi. U xorijiy rasmiylar bilan muloqot olib bordi va otasining yonida dunyo rahbarlari bilan suratga tushdi. Oq uy uning harakatlarini himoya qilarkan tanqidchilarni Ivankani ko'rolmaydiganlar deb atadi. Ivankaning rasmiy lavozimi prezidentning katta maslahatchisi. Ammo prezident Donald Trampning qizi o'laroq u bundan ancha qudratli. Chempion, u bir chempion. Agar mening qizim bo'lmaganda unga osonroq bo'lardi. During the campaign Ivanka was Otasining prezidentlik kampaniyasi chog'ida Ivanka muhim rol o'ynadi. Ayniqsa yoshlar va xotin-qizlarning dastagini olishga urindi. Tramp prezident etib saylangandan buyon bir qator harakatlar uchun ochkolar Ivanka hisobiga yozildi. Aynan Ivanka Suriyaga kimyoviy hujum uchun havodan zarbalar berishga otasini undagani aytildi. Amerika Qo'shma Shtatlari va Meksika chegarasida muhojirlar oilalarini bir-biridan ajratish siyosatida orqaga chekinish ham Ivankaning xizmati deya baholandi. Farzand katta qilayotgan onalarning jamiyat hayotida oldingi saflarda bo'lishlarini ta'minlaydigan qonunlar imtiyoz emas, normaga aylanishi kerak. Ammo global iqlim isishi, Parij bitimidan chiqish va atrof muhit masalasida otasining fikrini o'zgartira olmadi. Amerika Qo'shma Shtatlari siyosatida prezidentlarning ayollari va farzandlarining Oq uyga ta'siri yangilik emas. Ammo Ivanka Trampning mavqei noodatiy prezidentlikning noodatiy jihati hisoblanadi. Ivanka Trump's situation is a unique aspect of a very unorthodox presidency.